Suv tekin narxda tayyor biznesimiz срочный berib yuboriladi. Bu biznesimiz Turkiyada mashhur bo'lgan kumpir biznesi. Ishlash uchun hamma оборудования lari yetarli qilib qo'yilgan. Bugunni o'zidan ish boshlasanglar bo'ladi. Texnikalarga keladigan bo'lsak, фруктовый раздача, smuzi, milkshakelarga blenderlar, vitrina холодильник, kumpir apparat, stol холодильник, vitrina холодильник lari, морозильник lari, нержавейка dan stol, stellajlari, вытяжка lari, xullas, ishlash uchun hamma texnikalari yetarli qilib qo'yilgan. Mobodogi milliy taom uchun ham qozon o'choqlarigacha qilib qo'yilgan. Sotilish sababi, akalarda bu biznesga vaqt yetmayotganligi sababli arzon narxda berib yuboriladi. Remontlarni ko'rib turibsizlar, идеальный holatda. Joyimiz kvadrati 30 kvadrat, arenda narxi 1200 dollar. Biznes narxiga keladigan bo'lsak, akalar, 9900 dollarga срочный berib yuboriladi. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar, yana batafsil gaplashib olsanglar bo'ladi. Lokatsiyasi Sergeli Golden Life торговый центр, 4-этаж, food courtda joylashgan.